Xo'ja Ahmad Yassaviy, Habibullah Ablamit, Germaniya. O'tmish adillik nuri bilan yo'ritilmagan joyda nurani kelgusining bo'lishi mumkin emas. Abdushukur Muhammad Emin. Birlashgan Millatlar Ma'rif, Ilm-fan va Madaniyat Tashkiloti UNESCO 2016 yilni Ahmad Yassaviy yili qilib e'lon qildi. Mundaq bo'lishidagi asosli sabab Ahmad Yassaviyning madaniyatlar orasidagi o'zaro tushunish, o'zaro yiqilishish va dunyo tinchligiga alohida simvollik muhim bir shaxs bo'lganligidan bo'lgan. Ahmad Yassaviyning ideyalarining yana bir alohidaligi er bilan ayolni barobar deb qaraganligidandir. Navbatda UNESCO'ning eng ko'ngil bo'layotgan masalalardan biri ayollarning barobarlik masalalari bo'lib, Ahmad Yassaviy ayol ayrimchiligiga qarshi ulgulik rol o'ynagan shaxsdir. Ahmad Yassaviyning to'liq ismi Ahmad bin İbrahim bin İlyas Yassaviy edi. Yassaviylik taxallusi bilan tasavvuf ideyasining ilgirlaridan biri bo'lgan Hazrati Turkiston nomi bilan dunyoga tonilgan. Xo'ja Ahmad Yassaviy Uyg'ur millatining ma'naviy to'riki bo'lishga munosib shaxs bo'lib, biz Uyg'urlar iftixorlik tuyg'imiz bilan aslaydigan ulug' olimdir. Öz zamanida Ahmad Yassaviyning eng dangliq shogirdlaridan biri bo'lgan Mansur Ata degan kishining naslidan kelgan yozuvchi G'azini degan kishining yezib Osmanlı podshosi Murod xonga 1574 yildan 1595 yilgacha yashagan, taqdim qilgan Javohirul Abrar min Amvajil Bihar nomli asarda Ahmad Yassaviyning Uyg'ur elidagi Aqsu shahrining sharq-shimolidagi 1760 kilometr yiroqlikdagi Sayram degan yerda dunyoga kelganligini, bu yerlarning Tangritog' bag'ridagi jilg'alarga tutishadiganligini, bu jilg'alardan Shahyor daryosining oqadiganligi, bu daryo sharqqa qarab eqib Lopnur ko'liga quyildiganligi, yana bir tarmoqi bo'lsa, Tarim daryosining asosli g'oli ekanligi yozilgan ekan. Ya'ni Ahmad Yassaviy 1093-yillari Uyg'ur elining Aqsuga qarashliq Bay Nayisi atrofidagi Sayram degan yerda tug'ilganligi aniq bo'lib, keyin ilm o'rganish uchun Buxoro tarafga ketib, hozirgi Qozog'istonga tava bo'lgan Chimkentning, ya'ni hozir bu yerni Turkiston deb ataydi, degan yerda 1166-yillari vafot bo'lgan bo'lib, bu yerda hayvatlik maqbarasi bor. Qozoq xalqi Ahmad Yassaviyning vafot bo'lgan yeriga qarab, bizning qozoq millatidan deb faxrlanadi. Ahmad Yassaviyning ro'yini qozoq xalqi ichida mangu yashnatish uchun Turkiston shahriga O'rta Osiyoda mashhur bo'lgan Ahmad Yassaviy universitetini 1991-yil 6-oyda Turkiya hukumati bilan birlikda qurib chiqdi. Ahmad Yassaviy yashagan davrlar Qarixonalar xonadonligi hukm surgan zamonlar bo'lg'ashqa, butun O'rta Osiyoni Turkiston deb ataydi. Shunga Ahmad Yassaviy yana o'z she'rlarida tug'ilgan yerim ul muborak Turkistondan degan misralarni yozgan edi. Qozoq xalqi tarixdan beri
Yesi deb atılıb kelayotgan yerni hozir Turkiston deb atab, Ahmad Yesevining tug'ilgan yeriningmi Qozog'iston ekanligini mangulik muqimlashtirish uchun yo'l soldi. O'zbek xalqi Ahmad Yesevining Buxoroda ilm olganligi va u yerda cho'ng madrasalarda ilm tahsil qilib, keyin nurg'un olimlarni tarbiyalab chiqqaniga va Chimkent atrofidagi rayonlarda aslida o'zbek xalqining yashab kelgan ziminlar ekanligiga asoslanib, Ahmad Yesevini o'zbek millatidan deb qaraydi. Shunga Ahmad Yesevining o'zbek to'ppisi, o'zbek chakman chaponlarini kiygan portret rasmlarini sizib, tarqitib, Ahmad Yesevining ro'yini o'zbek xalqi ichida yashnatayotdi. O'rta Osiyodagi qarindosh millatlar Ahmad Yesevini o'zining ma'naviy to'riki qilib, uning yo'lida mengib, uning nomida universitetlarni qurib, hayvatlik haykallarni turg'izib, maqbarasini qayta katta remontlatqizib, asarlarini besib tarqitib, maktablarda Ahmad Yesevining asarlarini darslikka kirgizib, bu orqali Sovet ittifoqi zamonidan qolgan qajrab ketgan ro'yat dunyosini qaytadan ko'kartirib. Ahmad Yesevining etisiga bo'lgan bog'liqligi orqali milliy va diniy kimligini yuksaltirishga qarab yo'l ilyapti. Bu hammamizni suyundiradigan, biz Uyg'urlarni faxrlantirib, iftixor to'yg'imizni texmi oshiradigan bir haqiqat. Ahmad Yesevining eng mashhur asri Divani Hikmatda qo'llangan til va ifodalangan mazmunlar bo'lsa, uning butunlay Uyg'ur ekanligini isbotlab berdi. Men Divani Hikmatdan naql keltirib ilingan she'rlarni o'qibla 80% tushundim. Bu kitobdagi qo'llangan tilni Türkler tushunolmaganlik uchun maxsus Türk tilida izohat bergan. Divani Hikmatda ishlatilgan til yeziq hozirgi qozoq tiliga yoki o'zbek tiliga hargiz o'xshamaydi. Ammo biz ishlatayotgan Uyg'ur tiliga o'xshash. Yesevining bu kitobining va ideyalarining Türk dunyosida ta'sirining kuchli bo'lishining yana bir sababi bo'lsa, o'z vaqtidagi olimlar o'z asarlarini shu zamonning moda tillaridan bo'lgan arab tili va fors tillarida yozgan bo'lsa, Ahmad Yesevi turk tilida Uyg'urcha yozgan. Buning bilan islom dinining haqiqiy mohiyatini turk tili orqali ifodalagan va o'z dargohlarida minglab shogirdlarni yetishtirib chiqqan. Buning turtkisi natijasida islom dinining O'rta Osiyodagi toki yezi qishloqlargacha tarqilishiga va amalilashishiga zo'r to'hfa qo'shgan. Uning uchunmi bu Divani Hikmat nomli kitobi turk o'g'iz bo'ylarida qutsal kitob bo'lib qolgan. Ahmad Yesevining dadisi shu zamondagi dangliq olimlardan biri bo'lgan Sheyx İbrahimdir. Anasının ismi Qarachoch Oysha xonimdir. Ahmad Yesevi 7 yoshga kelganda dadisi İbrahim Sheyx olamdan o'tdi. Uning oldida onasi Oysha xonim olamdan o'tgan bo'lib, buning bilan kichik Ahmad o'zidan bir qancha yosh cho'ng bo'lgan hadisi Güher Shahnaz bilan yetim qoladi. Güher Shahnaz 7 yoshlik Ahmadga ham ona, ham dada bo'ladi. Güher Shahnaz inisi Ahmadni elib, hozirgi Qozog'istonning Chimkent yenidagi Yasi degan yerga berib, u yerdagi dangliq olim Arslan Ata degan kishiga Ahmad Yesevini ilm tahsil qilish uchun berdi.
Bu doğruluq Ahmad Yesivi özünün Divani Hikmet namlıq məşhur əsrinin 16-cı şiirinin 6-cı kupletinin 1-ci misrasida mundaq ifadelaydı. G'ariblığımda arslan babam izlab tapdı. Deb yezish orqali o'zining Yesi degan yerga musofir ekanligini ifodalagan va Arslan boboning uning bilan ko'rishganligini qayd qilgan. Shuningdek, 7 yoshlik Ahmad o'zining o'z yurtiga bo'lgan sig'inish va muhabbatini 16-she'rining 5-kupletida mundaq izhor qiladi. G'ariblig'da 100 yil tursi aror mehmon, taxt o, baxt o, bo'stonlari aror zindon. G'ariblikda qul bo'ldi Mahmud Sulton, ey yaralar g'urbat ichra ko'ydim mana. Ahmad Yesivi ta Arslan bobo vafot bo'lguncha uningdan ilm o'rganadi. Arslan bobodan ahli bayt söygüsü va to'g'risidagi tasavvuf falsafasining bilimlarini o'rgangan. U 24 yoshga kirganda Arslan bobo olamdan o'tadi. Ahmad Yesivi bo'lsa ulug' Uyg'ur faylasufi, mutafakkur olim Abu Nasir Farabi 870-yildan 950-yilgacha yashagan. Ning ko'z oldida Bag'dodda mutassib mollalar tarafidan darg'a isilgan tasavvuf falsafasining asoschilaridan biri bo'lgan Mansur Hallachining nohaq o'limi to'g'risidami o'z asrida uchir berib o'tgan. 99-she'r 3-ci, 4-ci, 5-ci misralar. Mansur bir gün yığladı, ərəllər rəhim əylədi, çiltən şərbət içərdi, Mansurğa mihrini salıb. Mansur aytur, ənəl haqq, ərəllər işi bərhaq, mollalar aytur nahaq, köngligə yaman alıb. Aytmagil ənəl haq dəb, kafir boldi Mansur dəb, Kur'an içre boldur deb, o'ltardilar taş atıp. Ahmad Yesivi 27 yoshga kirganda O'rta Osiyoning siyosiy, iqtisodiy va madaniyat markazi bo'lgan Buxoroga ilm o'rganish uchun safar qiladi. Qarxonlar zamonida Buxoro haqiqatan ilm fanning beshigi edi. Buxoroda ilm o'rganib, ta 34 yoshga qadar o'zini har jihatdan yetishtirdi. 34 yoshdan keyin rasmiy olim bo'lib, she'r yozadi va hikmatlik so'zlarni so'zlashga boshlaydi. Buning bilan Ahmad Yesivining she'rlari butun turk dunyosiga tarqalishga boshlaydi. U zamonlarda O'rta Osiyodagi turk millatlari yangidan musulmon bo'lg'achqa va yoki musulmon bo'lish oldida turgan bir qavm bo'lg'achqa Ahmad Yesivining she'rlari orqali islomni tushuntirish texmo osonlashidi. Turk tilida yozilgan asarlari orqali ularga Muhammad payg'ambar sallallohu vasallamga bo'lgan sevgisini va uningga chin dili bilan bog'liq ekanligini va islom dinining ulug'ligini eng cho'nqur ma'nosi bilan sharhlab o'tadi. O'zining Divani Hikmet asrida islomni 4 eshik nazariyasi bilan sharhlaydi. Ya'ni shariat, tariqat, ma'rifat va haqiqat. Har bir eshikni yana 10 prinsip bo'yicha izolab o'tadi. Ahmad Yesivining 4 eshik nazariyasiga o'xshaydigan hukmlar aslida O'rta Osiyodagi turklar orasiga yeyilgan shaman dinidimi bor bo'lib, islom diniga kirish butunlay o'z madaniyatidan voz kechish
emasligini bayon qilish orqali turklarning islomga kirishini tezlatgan. Bu sababdan Uyg'ur va boshqa turk millatlari islom diniga e'tiqod qilsa-mu va lekin ba'zi shaman diniga oid bo'lgan odatlarning ta bugungacha davomlashib kelishining sabablaridan biri dal ashu yasivizmning ifodasidir. Bu odatlarning ba'zilari Yasivining izini bo'ylab Turkiya va Balqonlargacha yetib kelgan. Shamanizmda sharq, g'arb, shimol va janubdan iborat 4 yo'nalishni qutsal 4 prinsip deb biladi. Bu 4 yo'nalishni 4 rang bilan ifodalaydi. Ya'ni ko'k, oq, qora va qizil. Shuningdek, daraxt, to'mir, suv va o't bilan simbollashtirgan. Shaman diniga asosan koinot va inson bo'lsa, adolat, qudrat, aql va moslashishdan tarkib topadi deb qaraydi. U o'zining Divani Hikmat nomli asrining 19-she'rining 9-misrasida 4 ishik nazariyasini mundaq ifodalaydi. Shariatning bo'stonida javlon qildim. Tariqatning gulzorida sayrar qildim. Haqiqatdan qanot tutib tayron qildim. Ma'rifatning eshigini ochdim do'stlar. Ahmad Yasivi islom dinini tarqitishda er bilan ayolning o'ttirsida tang barobarlikni targ'ib qilgan. Madraslarda er bilan ayollar birlikda zikr qilish, birga ilm ilishni yurgizgan ulug' bir shaxs va yuqori tashkilotchilikka ega ham o'z hikmatlari bilan butun turk dunyosining hamma tarafiga ta'sir ko'rsatgan nodir Uyg'ur olimidir. U o'z hayotida minglarcha o'quvchilarni yetishtirib, turk dunyosining hamma tarafiga avatib, o'z idisini tarqatqizgan. Uning she'ri hikmatlari har xil sozlar bilan xalq ichiga qo'shoq shaklida keng tarqalgan. Bu orqali islom dinini qabul qilmagan ba'zi turk qavmlari Yasivining avatgan mo'rtlardan o'z madaniyatidan butunlay ayrilib ketmaydigan hodislarni ko'rib, islomni o'ng'ayli qabul qilgan. Yasivining mo'rtlari barg'anli yerlarda hayotni jonlantirgan. Qurg'oq yerlarga berib, suv inshoot ishlariga yetakchilik qilib, dehqonchilik ishlarini rivojlantirsa, shaharlarda tijoratchilarga savdo ishlaridan darslarni berib, savdo ishlarini rivojlantirgan va tog'liq rayonlarda qurolliq amonlikni saqlash xodimlarini tarbiyalab, yetishtirib, u yerlarga o'rinlashtirgan. Bu orqali islomning haqiqiy yo'riq yuzini xalq ichida namoyon qilib, xalqning ko'nglini islomga moyil qilgan. Ahmad Yasivining tarbiyalab yetishtirgan ilm odamlarining ta'siri va uning ro'yini o'ziga singdirgan turklar Anadolu'ni egallab, buyuk Saljuqlar imperatorligini qurgan. Bo'libmi, Mo'ng'ul istilochilarga qarshi janglarda Ahmad Yasivi ro'yi turk oliblariga ma'naviy jihatdan yor yo'lak bo'lgan. Yasivi maktablarida yetishib chiqqan o'quvchilardan Sari Saltuq bo'lsa, Oltin O'rda Xaqani Barkayi va bosh qo'mondoni Nogayni musulmon qilgan. O'zbek xonini musulmon qilgan. Tuglu Babamo Yasivining shogirdlaridan edi. O'z davridagi ulug' faylasuf, mutafakkur shoir, olimlardan Hoji Bektash Vali, Yunus Emri,
Mevlana Jaloliddin Rumi qatarlıqlarmı Yesevi'nin iz basarlardan idi. Gerçi Ahmet Yesevi Orta Asiyada yaşagan bolsa-mı, onun təsiri ta Anadolu'gacha yetib kelgan. Osman imperiyasının qurğuchisi Osman G'azining qayın dadisi Ada balımı Yesevi'nin Anadolu'ni ma'naviy fatih qilish uchun avatgan mortlardan edi. Şuna Osmanlı imperatorluğunun qurilishida Ahmet Yesevi'nin nurluq iz basarları muhim rol oynagan. Ahmet Yesevi'nin ideyalari Türk dünyasının ma'naviy madaniyatiga urilgan tamg'i bo'lib, 100 yillardan beri o'chmay va davomliq yuksalib, Türk İslam madaniyatini davomlashtirmoqda. Tövəndə mən o'qirman qarindoshlarim uchun Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet namlıq kitabidagi bir qism she'rlarni asli nusxasi bo'yicha huzuringizga sunaman. 92 she'r 3, 4, 5, 6 misralar. Musulmanni qildi qotil, nahaq tutib haq ishlarni qildi botil. Murt birga qilmaydilar 100 u xotir, ajab shumluq zamonlar bo'ldi do'stlar. Ahli dunyo xalqimizda saxovat yo'q. Padişahlar, vəzirlərdə adalet yox. Dərvişlərinin duasıda icabət yox. Türlük bala xalq üstüge yağdı dostlar. Axır zaman alimləri zalim boldu. Xoşametni aytquçular alim boldu. Haqni aytqan dərvişlərə g'anim boldu. Acab shumluq zamaneler boldu dostlar. 102. şiir 5-den 10. misralar. Dünya mening deganlar, jahon malını alganlar, kerkes quşdak buluban ol haramga batmışlar. Molla mufti bolganlar, yalgan ferva bergenler, aqni qara qilganlar, ul tamag'u kirmişler. Qadi imam bolganlar, nahaq dava qilganlar, ul himardak uluban yük astida qalmışlar. Haram yigen hakimler, rüşvet alıp yigenler, öz barmaqın tişleben korkup turup kalmışlar. Tatlık yigenler, türlük kiygenler, altın taxt oturgan tuprak astıda kalmışlar. Mömin kullar, sadıklar, sıdıqi birler turganlar, dünyalıqın serp etip, uçmak orun kuşmuşlar. Kul Hacı Ahmet bilimşsen, hakkı yoluğa kirmişsen, hakkı yoluğa kirgenler, hakkı didarını körmüşler. 148. şiir 69. kuplet. Mening hikmetlerimni dertsizge etma, bahasız göherimni nadanga satma. Ahmet Yesevi bolsa, O'rta Asiyadagi qarindosh millatlar va Turkiyada shunchalik cho'ng hurmatga sazovar bo'lgan, yuksak qadr-qimmatga muyassar bo'lgan, o'zlarining ma'naviy me'moriy deb bilgan ulug' Uyg'ur olimi. Ammo biz Uyg'urlar ichida olimning hayoti va uning asarlari to'g'riliq yozilgan hech qandaq bir kitob yoki bir ilmiy asar ko'rmadim.
Hatta Ahmad Yasavining masnaviylaridan 2 misrasini san'at xumar bu millatdan birarsining g'azal qilib aytqanini anglamadim. Men qalamga olgan Uyg'ur olimi Ahmad Yasavi nomli oddiy maqola orqali keng suyumlik o'qirmanlarga Ahmad Yasavi to'g'risida yuzaki uchur berish bilan birga xalqimizning bu jihatdagi kuyishib qolgan ruh holatini g'idiqlash orqali Ahmad Yasaviga bo'lgan qiziqishini qo'zg'ab, bundan keyin Ahmad Yasavi to'g'risida ilmiy maqola, hatto yozuvchilarimizning bu to'g'risida atrofliq izlanib, biror kitob yozishini va maxsus Ahmad Yasavi to'g'risida ilmiy munozaralarni uyushtirishini chin dilimdan arzu qilaman. Bir tüp alma darxi uchun uning tuproqqa cho'nqur ko'milgan yildizi qancha mo'yin bo'lgandek, bizning ruhimiz dumlangan ashu o'tmishmi biz uchun shunchalik mo'yimdir. Shuning uchun ma'naviy quyoshimiz bo'lishqa haqliq bo'lgan bu tarixdagi haqiqatlarni yozma shaklda bugungi kunda bizga asqatadigan holda sharhlab berish ilm odamlarimizning sharafli burchidir. Yiroq qadimiy ajdodlarning qalbiga uruq bo'lib terilgan ruhiy mohiyat bugungi avlodlarning vujudida aks etmasa, atrofimizni qurshab turgan bu rangarang moddiy dunyoda ma'naviy jihatdan bargan sir zaiflashib ketamiz. Ma'naviy jihatdan zaiflashgan qavmda jangovar ruhga, yuksak axloqqa, chin e'tiqodga, cho'nqur tafakkur qilish qobiliyatiga ega va shaylarni farq etish tuyg'usi yuqori bo'lgan avlodlar yetishib chiqmaydi. Bundaq millatning saltanatlik kelgusidan söz etishmi asla mümkün emas. 2016 yıl 3 ayının 5 günü Germaniya. Eskartish. Bu maqalning temisi Uyg'ur alimi Ahmad Yasavi bo'lib, Xo'ja Ahmad Yasavi Türk qavmlari ichida talash tortishda qolgan bir shaxs bo'lg'achqa, bu torbatda temisini faqatla kishi ismi bilan elish muvaffaq ko'rildi. Ammo avtor Xo'ja Ahmad Yasavining tavalligini ochiq ifodalab bergan. Manba Bag'dosh Tori.